Man sizlarga bu mashinani ko'rsatmasam bo'lmaydi. Bolalarni mehnatiga просто yurakchani qizartirib qo'yasizlar. Ketdi. Ishon, sensiz bir on ham yashayolmayman. Beg'uborliging oldida bosh egaman. Saratonga soya, tunga oy kerakdek. BMWni tashqi holatiga bitta e'tibor berasiz. O'zi nikkeldan iborat edi, hamma detali Night paket qilib berdi-ku. Endi mana buni ko'ring siz. Suportlarigacha ham mehr berilgan, бордовый qilingan. Salonga keladigan bo'lsak, salon o'zi бордовый edi, oppoq bo'ldi. Klientimizga подарка bor-u, mana qarang. Yastuvchalari. Voy voy voy, enki yozuvlari bilan bolalar mehr berib qo'yishdi. Полик larigacha tikib berganmiz. Endi mana buni ko'rsatay sizga yana. Perforatsiyaga e'tibor bering. Ha, MK, wow. Ishon, sensiz bir on ham yashayolmayman.